Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan rang tasvir fanida arxitektura yodgorliklarining bir bo'lagi ishtirokida tuzilgan natyurmort haqida batafsil gapirib o'tamiz va qo'limdan kelgancha sizlarga dars mazmunini yoritib bermoqchiman. Demak, arxitektura yodgorliklarining bir qismi ishtirokida tuzilgan natyurmort mavzusi Xalq amaliy bezak sanati ta'lim yo'nalishi talabalarining 1-kursida rang tasvir fanida berilgan bo'lib, unda arxitektura yodgorliklarining bir qismi deganda biz ko'pincha kapitelni tushunishimiz mumkin. Kapitelni ko'pchilik talabalarimiz biladi nima ekanligini. Lekin bilmaydigan talabalar uchun aytib o'tmoqchiman. Kapitel bu Yunon va Rim davlatlarining me'morchilik inshootlarida ishlatiladigan ma'lum bir dekorativ ustunlarning yuqoridagi qismi, chiroyli dekorativ qismi hisoblanadi. Hozir ekranlaringizda kapitellarning 3 xil ko'rinishidagi tasvirini ko'rsatganman. Demak, birinchisi Dori ordzeri kapiteli. Ordzer bu yerda davr ma'nosida o'zi aytilyapti. Demak, Dori ordzeri kapiteli. İkincisi Ioni ordzeri kapiteli, üçüncüsü ise Korinf ordzeri kapitelidir. Ko'rib turganingizdek, kapiteller asırlar, yıllar oşgan sarı murakablaşıp bormoqda. Oddiydan murakablikka qarab bormoqda. Murakablaşgan sarı yanada hashamatliroq, gözalroq, jozibadorliroq bo'lib kelmoqda. Lekin biz ko'pincha rang tasvir fanlarida biz Dori hamda Ioni kapitellardan foydalanib natyurmortlar bajaramiz. Hozir men sizlarga natyurmortlardan misol keltirib o'tmoqchiman. Mana talabalar ishlagan natyurmortlardan. Xuddi shu kabi biz arxitektura yodgorliklari bo'laklari ishtirokida akvarelda yoki guashda natyurmort ishlashimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, bu akvarelda ishlangan arxitektura bo'lagi bilan tuzilgan natyurmortdir. Qarang. Mazmunli kompozitsion yechimga ega bo'lgan chiroyli kompozitsiya. Ana, arxitektura detali orqali tuzilgan natyurmort. Bu ham akvarelda ishlangan. Shisha idishda, demak, gullar, olma, uchi singan ko'zacha, drabirovka hamda arxitektura detali. Arxitektura detali deganda faqatgina kapitellarni tushunish kerak emas. Shiftlarda ishlatiladigan chiroyli dekorativ gipsdan tuzilgan ana bunday kabi bo'laklarni ham tushunish mumkin. Ana bu yerda sizda ana ko'rib turibsiz. Demak, gipsdan yasalgan Dori ordzeri kapiteli. Demak, ana bu yerda rozetkalar ham mavjud, gips rozetkalar, gulli, islimiy gulli rozetkalardan tuzilgan natyurmort. Ana, e'tiboringizga, demak, murakkab kapitellardan biri hisoblanmish Korinf kapiteli orqali tuzilgan natyurmortni ko'rishingiz mumkin. Bu ham akvarelda ishlangan. Ana, yuqori qismida Korinf ordzeri kapiteli va pastida esa Dori kapitelini qo'yibdi. Akvarelda ishlangan. Yuqori kurs talabalarining ishlari bu. Men sizlarga birinchi bo'lib namunalar keltiryapman, sababi ko'z oldingizga vazifa nimadan iboratligi tushunishingiz uchun. Xuddi shunday akvarelda ishlangan Ioni ordzeri kapiteli orqali tuzilgan natyurmort turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Talabalar murakkab natyurmortlarni akvarelda ishlashgan. Bu yerda ko'rib turibsiz. Ioni kapiteli ustki qismida kitob, olma, shamdon, oldida gips, statuetka va drabirovkalarni ko'rishingiz mumkin. Ana bu yerda qalamda Dori kapiteli prizma ustida chiroyli qilib qo'yib, natyurmort
tuzilgan. Bu internetdan olingan surat hisoblanib, sketching uslubida arxitektura detalli chizilgan akvarelda. Ana. Dori orderi orqali tuzilgan, yordamida tuzilgan, demak, natyurmortni ko'rishingiz mumkin. Sovuq tusli drapirovkalar fonida olma va choynikcha bilan tuzilgan chiroyli natyurmort. Bu Dori kapiteli. Bunisi esa Ioni kapiteli. Ko'rib turibsiz. Ana Ioni kapiteli oldida olma va kitob. Ana oldida talabalar ishlagan ishlardan ham qo'yilgan. Demak, Ioni kapitelining o'zi bir necha qismlardan tashkil topgan. Ana yuqori qismida ko'rsatib o'tibman. Demak, yuqori qismi Ioni kapitelini Abaka, keyin Kanalis va Ehin, ana bu dekorativ qismi burchak valyutasi, yo'l-yo'l, kaniluralar hisoblanadi. Bularni sizlar bilishlaringiz kerak. Ana bu Korinf orderi kapiteli. Iloji bo'yicha kapitellarning nomlanishini yodlab olinglar. Ana endi kapitelni chizish bosqichlari haqida men sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Geometrik shakllar va gips rozetkalar rasmini chizish mashqlarini o'zlashtirgandan so'ng murakkab elementlarga o'tiladi. Me'mor dizaynerlar tayyorlovchi talabalar uchun ushbu vazifa juda muhim hisoblanadi. Chunki mazkur vazifalar aynan me'morchilik elementlarining tasvirlari bilan muhimdir. Tasvirlash uchun klassik uslubida ishlangan ustunning kapiteli me'morlik bo'lagi tanlab olinadi. Biz sizlar bilan kapitelni tanlab oldik. Ushbu modelni tanlab olinishdan maqsad yoshlarga geometrik shakllar, kub, shar, silindr kabilarni bajarish davomida olgan chiziqli konstruktiv qurilish, perspektiva, yorug' soya va tus munosabatlari kabi tushunchalar haqidagi bilimlarni mustahkamlashdir. Kapitelning nozik va murakkab konstruksiyasini chizish talabalardan yuksak mahorat talab etishini aytib o'tishimiz joiz. Ana bu yerda biz stol ustida Dorik kapiteli va oldida chiroyli natyurmort tuzib qo'yganmiz. Kapitel stol ustiga tik holda qo'yiladi va unga qo'shimcha ravishda 6 qirrali prizma yoki shar ishtirokida kompozitsiya tuzish mumkin, yoki olmalar qo'yish mumkin, yoki choynik qo'yish mumkin, ixtiyoriy hisoblanadi. Asosiysi kompozitsion to'g'ri yechimga ega bo'lgan kompozitsiya tayyorlashimiz lozim. Demak, uf tekisligi tasvirlovchi uf tekisligidan ancha balanda bo'lgan qo'yilma tayyorlaymiz. Qo'yilma yuqori old tomonidan yoritilgan. Vazifani boshlashdan oldin o'quvchilar yoki talabalar turli nuqtalardan chizgilar bajarishlari va eng maqbul joyni, rakursni tanlab olishlari kerak. Aniq joyni tanlab olingandan so'ng ishni tasvirlash bosqichlariga to'la amal qilgan holda olib borish kerak. Dastlab kapitel va uning ustuni biriktirilgan to'g'ri to'rtburchak asosiy taxtacha desak xato bo'ladi. Demak, planshetda qog'oz tortilgan bo'lib, iloji bo'yicha tarshon yoki goznak qog'ozlardan foydalanib, planshetga tortiramiz hamda kompozitsion to'g'ri joylashtirib chiqamiz. Shundan so'nggina kapitel va uning pastki kesik silindr simon ustuni chiziqli konstruktiv ravishda quriladi. Ana bu yerda siz Dori kapitelining birma-bir kesik holatda aynan qaysi geometrik detallardan tashkil topganini ko'rishingiz mumkin. Shakl geometrik bo'lgani uchun uni tasvirlashda turli yordamchi chiziqlar bilan bir qatorda kapitel asosidan o'tuvchi va shaklni teng ikkiga bo'luvchi o'q chizig'i, ya'ni simmetrik chiziq belgilab olinadi. Vazifani metodik ishchilikda bajarishda kompozitsiya asoslari chiziqli konstruktiv tuzilish kabi tasvirlashning asosiy qonunlari, shuningdek perspektiva qonuniga amal qilish lozim.
Bu yerda tört burchak, prizma, aylanma shakllarining perspektiva jihatdan qanday ko'rinishga ega bo'lishi ko'rish mumkin. Shuningdek, mashq davomida avval katta shakl, so'ngra esa uning nozik va mayda bo'laklari ustida ish olib borish kerak. Aks holda yetarli darajada muvaffaqiyatli amalga oshirilmaydi ishimiz. Bizning misolimizda demak, kapitalni teng ikkiga bo'lib turuvchi to'rt burchak asosga ega, aslida esa kapital ustuni dumaloq shaklga ega bo'ladi. Shuning uchun uni qurishda uning yaxlit bir aylana shaklga ega ekanligini hisobga olgan holda ish yuritish kerak. Rasm chizishni bosqichlar bo'yicha qismlarga ajratish yo'li bilan amalga oshirilgan taqdirda ham ular o'rtasida o'zaro uyg'unlik va bog'liqlik doimo mavjud bo'lishi lozim. Ana bir yerda Dori kapitali orqali tuzilgan natyurmortning demak bosqichlari ko'rsatilgan. Bir guruh geometrik shakllarning rasmini chizish alohida shakllar rasmini chizishga nisbatan ancha mushkul. Bu yerda nafaqat jismlarning nisbatlari va tus munosabatlarini ko'ra olish, balki shakl jihatdan turli bo'lgan va rasmga nisbatan har xil joyda joylashgan jismlarning har birining perspektiv ko'rinishini aniq lay bilish ham katta ahamiyatga kasb etadi. Natyurmortdagi har bir jism boshqalariga bog'liq bo'lishi kerak. Shunda bitta rasmda bir necha tuzilish tarhlari namoyon bo'ladi. To'g'ri, parallel chiziqlarning har qaysi o'z birlashish nuqtasiga ega. Turli burchaklar bo'yicha aylanuvchi shakllar uchun esa aylana chizishning o'ziga xos uslublari mavjud. Ma'lum bir nuqtada tutashuvchi ikkita parallel chiziq yo'nalishi rasmning qay darajada to'g'ri ishlanayotganligini tahlil va nazorat qilish imkonini beradi. Ushbu bosqichda chiziqlar tasvirdagi jism shaklining to'laligi va hajmliligini ko'rsata olishi kerak. Jismning shakli va hajmini yanada to'liqroq ko'rsatish uchun yorug' soyadan foydalaniladi. Rang tasvirda esa, demak, biz bo'yoqlardan foydalanamiz. Ana, ko'rib turibsizki, yoni order bilan tuzilgan natyurmort yuqorida ham aytib o'tdik. Yoruq soya qoidalarining geometrik shakllar rasmini chizishda yaxshi o'zlashtirgan o'quvchi yoki talaba turli boshqa jismlarni sopol, shisha, metal, yog'och va boshqalarni qiyinchiliksiz tasvirlay olish imkoniyatini beradi. Shuning uchun biz geometrik jismlarni chizishdan boshlab, gips rozetkalar, endi esa arxitektura detallariga o'tib boryapmiz. Ushbu vazifani uzoq muddatli seansda bajargandan so'ng, sharq va g'arb klassik namunalariga mansub me'morlik bo'laklarini, me'morlik obidalarini planerda qalam chizgi va uzoq muddatli mashqlardan so'ng bajarish mumkin. Mazkur topshiriqni guruhdagi o'quvchilarning talab qalam tasvir borasidagi malakalarining darajasiga qarab, bir muncha murakkablashtirish ham mumkin. Mazkur topshiriqqa qo'shimcha ravishda o'quvchilar kapitalning turli xillaridan qalam chizgi mashqlarini bajaradilar. O'zbek milliy xalq me'morchiligida qo'llaniladigan morpech bo'lagini o'ziga qarab mustaqil tasvirlaydilar. Bunda o'quvchilar yordamchi chiziqlardan foydalanib, simmetriya qonunlari, chiziq, konstruktiv tuzilish, yoruq soya munosabatlari, ba'zi bir elementlarni ritmik ravishda to'g'ri va hajmdor qilib, ishlar malakalariga ega bo'ladilar. Demak, hozir sizning vazifangiz arxitektura detalli orqali tuzilgan natyurmort ishlatishingiz kerak. Xuddi ana bu kabi natyurmortni ishlatishingiz mumkin. Bu yerda dorin kapitali, silindr hamda piramida joylashtirilgan. Bu yerda ham dorin kapitali oldida sariq choynakcha, olma hamda ko'za ichida, demak, o'simlik drabirovka fonida. Xuddi shu kabi vazifalarni bajarishingiz mumkin. Yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, kapitalning tasvirlashdan oldin naturani har tomonlama ko'rsatib, varoqqa joylashtirish uchun eng qulay ko'rinishini aniqlab olish kerak. Ko'rish nuqtasi qanchalik to'g'ri topilgan bo'lsa, shuncha tasvirni kompozitsion yechim muvaffaqiyatli bo'lishini takror aytishni xohlar edim. Ana endi sizlarga vazifa. Demak,
arxitektura, ana ekranlaringizdə görünüb durubdu. Arxitektura bölgəyi orqalı tuzulgan natürmort, ana bu arxitektura bölgəyi hesablanadı. Demək, tepə qismində yerləşdirilibdi. Və oldu da gips şar. Şunu biz qızıl və kök drapirovka fonada guaşda bacarışdə hərəkət qılamız sizlər bilan. Hazır etibarınızə şu bir videonu kösatıp ötəmən. Etibarınız üçün rəhmət.